Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari va bizni kuzatib borayotgan do'stlar. Yana sizlar bilan ustida Oybek. Do'stlar, bugun sizlarga bir biznes haqida sizlarga sodda tushuntirib ketaman. Ya'ni hozirgi kunda yaxshi trendga chiqayotgan eng yaxshi pul topadigan biznes, ya'ni qo'y junini oladigan mashinkalar haqida gap ketadi. Ya'ni bu biznes haqida sizlarga ilinganim uchun bu videoda qisqacha rolik bilan tayyorlashga harakat qildim. Do'stlar, hozirgi kunda qo'y junini oladigan mashinkalar, ya'ni bitta qo'y junini 15 ming, 20 ming so'm olishyapti. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilaman, bir kunda 50 ta, 100 ta, 400 ta qo'y olayotganlar ham bor. Ya'ni 15 mingdan hisob kirsalar, o'zlarining hisoblarini chiqar. Shuning uchun sizlarga bu biznesni taklif qilaman, ya'ni qo'y junini olish. Ya'ni qo'shningizni olasiz, qo'shningizni, qandoshini shunaqa bo'lib, nomeringiz tarqab, xullas sizlarga yaxshi daxod va pul olib keladi. Shuning uchun sizlarga buning uchun eng yaxshi mashinka kerak. Qo'y junini oladigan mashinkani eng zo'ri sizlarga kerak. Hozir bu sizlarga bu mashinka haqida ma'lumot berib ketaman. Ya'ni Ustoybek mashinkalari. Do'stlar, bizda mashinkalarimizga 1 yildan 3 yilgacha kafolat beriladi. Ya'ni ishonchli, yaxshi xizmat qiladi. Xullas, hozir o'zlarini ko'rib baho berasiz, ya'ni mashinkalar sizlarga ko'rsatib. Xo'p, bizda hozirgi kunda 3 xil turdagi mashinkalar bor. Ya'ni Pro Mini'si bor, keyin professionali bor, keyin professional Nev bor, ya'ni o'ta baquvvat ishlangan, hozirgi kunda trendga chiqqan eng ishonchli va baquvvat 3 yil kafolati bori bu mana professional qo'y junini oladigan mashinkamiz. Keyin bizda do'stlar, mashinkaga keladigan bo'lsak, mana shuni ushlab turing, chiqara olmayapman. Mashinkasiga kelsak, mashinkasi narxi professionalimiznikini mashinkasi juda ham yangi tarzda. O'zi bizda eski mashinkalar bo'lmaydi, hammasi yangi mana. Solidor yangi mashinka. Biz blok pitanasi bo'ladi, ya'ni bu professional 2 xil turdagi hozir beda turibdi, 3-chi turdagi podzakaz terilyapti, Pro Mini'si va professional mana. Professionali juda ham baquvvat, ya'ni inverter deysizmi, divizor deysizmi, hamma yoqda ishlaveradi. Keyin quvvatiga ham bog'liq. Pro Mini'si bor. Bu ham nima deydi? Yaxshi uy sharoitlariga, biznesga ham buni ishlatishyapti, do'stlar. Asosiysi mana bu professionaliga 3 yil kafolati bor, do'stlar. 3 yil garantiyasi bor. Garantiyasi qanaqa? Mashinkaning motoriga va blok pitanaga. Nimaga aytsalar, mashinkaning motoriga deydigan bo'lsak, mexanik chas yilladi, boshqa holat sinadi, netar shunaqa tarzda. U ishlatishingizga. Buni maxsus obzorlari bor. YouTube kanalimga, playlistga qo'y junini oladigan mashinkalar kiradigan bo'lsa, yoki Telegram kanalimiz mashinka o'zi kiradigan bo'lsa, buni astoydil obzorlarni qilganmiz. Bunda do'stlar, maxsus himoya tizimlari bor. Keyin mashinkani qisadigan bo'lsangiz, to'xtab qolmaydi, boshqa bo'ydi, zo'r ishlayveradi. Bu baquvvat. Pro Minis ham bu ham ancha baquvvat ishlangan. Bunga 1 yil kafolati bor, bunga 3 yil, chunki bu o'ta professionali baquvvati, do'stlar. Keyin bu qanaqa? Biz bu yerda buni barcha yog'ini tayyorlamaymiz. Bizga zapchastlari ichidagi platalar chet eldan, Malayziyadan keladi. Shu yerda zborkasini qiladi, qutisini qilamiz, montajini qilamiz. Bo'ldi. Chet eldan keladi zapchastlari hammasiniki. Faqat bu yerda zborka montajini qilinadi, xolos, do'stlar. Mana Ustoybek brendida. Adashib ketmanglar, mana Ustoybek brendida chiqadi. Bizi ofitsial saytimiz www.mashinkamsu200.uz saytimiz bor. O'sha yerda ham mashinkani ishlatayotganlar, rahmatini aytayotganlar, xullas qanday ishlatish kerak, qanaqa tarzda yoqiladi, boshqa bular haqida barcha ma'lumotlar bor, do'stlar, mana. Ustoybek brendida adashmanglar, chunki ko'plab ishlab chiqarayotganlar bor, faqat bizga Ustoybek brend ostida chiqadi, 3 yil kafolati bor, do'stlar, juda ham baquvvat tarzda. Xullas, buni obzorlari bizning ofitsial saytimizda barcha ma'lumotlar joylaganmiz, do'stlar. O'zlaringiz ko'rasizlar, baho berasizlar mana. Murojaatlar uchun pastda nomerlarimiz chiqadi, shu nomerga murojaat qilib, zakaz yoki buyurtma berishlaringiz mumkin, do'stlar. Mana bunday holatda. Demak, do'stlar, sizlar bilan Ustoybek bo'ldi. Inshaalloh, YouTube kanalimiz kuzatib borsalaring, albatta YouTube kanalimizda ko'plab yangiliklar bo'lib boradi. Hozircha har doim, keyin bizni YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yish, ya'ni pastda qizil tugmacha bor, shu qizil tugmachani bosib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib, like bosib, kommentariyaga chiroyli fikrlar yozib qo'yish esdan chiqmasin. Hozircha har do'stlar, keyin bizni
maxsus mashinka uz telegram kanalimiz bor va ofitsialni saytimiz 3w.mashinkamsu200.uz saytimizga kirsangiz o'sha yerda buni maxsus obzorlari bor. Esdan chiqmamasin, hozircha hay. Feel uninvited, left home in West LA, I'm not excited.